Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarim, hamshaharlarim, barchangizga Allohning salomi va salomatlik bo'lsin. Allohning rahmati va barakoti bo'lsin barchangizga. Musofir yurtda yurgan yurtdoshlarimiz barchangizni Alloh o'z panohida, o'z hifz himoyasida tutsin. Azizlarim, kun sayin yaqinlashib kelayotgan qurbon hayitlaringizdan sizlarni barchalaringizni chin ko'ngildan chin qalbdan muborakot etaman. Inshaalloh barchamizga qurbon hayiti xayrli, saodatli kelsin. Inshaalloh barchani qurbidan kelib chiqqan holda, imkoniyatdan kelib chiqqan holda qiladigan inshaalloh qurbonliklarni Alloh dargohida qabul aylasin. Azizlarim, sizlar bilan YouTube'dagi Islom Gulshani TV kanali va Kamina sizlar bilan Jasurbek Jabbarov. Azizlarim, ancha bo'ldi YouTube kanalımda video koyulmaganım. Özümde bazı bir şahsi işlerim ve şahsi şu hayati mamalarım, çırçıkırlarımdan bugün halde vaxt bulmadı. Umumun bugün halde YouTube'ke vaxt koyuşke, kanalda abarışke vaxt acırat olmadım. Şu Bulungur tümanlı Safhuz, birinci Safhuz tarafta benim imaratım, cayım var, hovlum. O'sha yerda imoratimni chalasi bor, ichki tashqi remontlar o'shlar bitirishim kerak. Inshaalloh bir 5 sotik planimni sotuvga qo'yganman, shu YouTube kanalda ham joylashtirganman, ushbu video ham bor, izlab ko'rsalaringiz. Inshaalloh agar shu plan sotib qolinsa, nasib qilgan shu Alloh buyurgan shu xaridorga inshaalloh bir halol pullar bilan, barakotli pullar bilan, peshona teri bilan ishlab shu hayırlı, barakatlı pullar bilan bir xaridorni inşallah Allah yo'liqtirsa, inşallah planımda satsa, nasib qilsa shu o'zimni o'ylagan, reja qilgan ishlarimni bitirardim navbat bilan. Shu men ham YouTube'ga to'g'risini aytsam, uncha kira olganim yo'q, kiraman, faqat statistikani ko'rib chiqib ketaman shu kanalda nima gap. Shu video olib qo'yolganim yo'q azizlarim, bulung'ur to'g'risida yoki bir o'zimizda shu mahalliy domlalarimizda, qorilarimizda, shu diniy idora vakillarini, shu amr ma'ruflarini, diniy ma'ruzalari bo'yicha videolar qo'ya olmadim. Unga vaqtim bo'lgani yo'q. Inshaalloh xudo xohlasa shaxsiy ishlarni hal qilib olgandan keyin nasib qilsa, inshaalloh asta-sekin vaqt bo'lib bemalol bo'lib qolgandan keyin inshaalloh kanalni yana davom ettiramiz, dalishi ijodni davom ettiramiz. Kanalimizning obunachilari 1050 tadan oshibdi. Barchalaringizni qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat barchangizga. Avvalambor qo'ldan kelgancha qilayotgan poddeshkalaringiz uchun, e'tibor uchun rahmat. Barchangizga kirib kelayotgan, yaqinlashib kelayotgan kun sayin qurbon hayiti inshaalloh muborak bo'lsin. Aziz do'stlarim, iloji boricha video olib turib kanalga joylashga harakat qilaman inshaalloh nasib qilsa. Barchalaringizni ko'rganimdan xursandman. Barchalaringiz ishlaringizga Alloh rivoj bersin, barakat bersin. Alloh subhanahu va taolo asrasin barchangizni. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.